Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Har doimidek darvozani shohxonalar tayyor bo'lgan. Namangan shahar Lolidamiz. Usta Kamolxon akani barchangizni juda yaxshi taniysizlar. Assalomu alaykum. Oke, charchamayapsizmi? Rahmat. Ko'rayotganingizdek, do'stlar, shohxona fason, high-tech fason hammasidan tayyorlashgan. Dastavkalar O'zbekiston bo'yicha tekin. Videoni oxirigacha ko'radigan insonlar bor, ko'rmaydigan insonlar bor. Dastavkani esingizdan chiqazasizlar. Akalar O'zbekiston bo'yicha chiroyli narxda yetkazib berishaveradi. Kamerani o'zimiz qo'lga olamiz. Kamolxon aka, baribir bu darvozalarni yiqinizgacha 2-3 oy vaqt ketdi. Mehnat oson bo'lgani yo'q. Avvalo bu darvozalarni akalar to'plab turib, egasiga chiqazmasdan ushlab turish o'zi bo'lmaydi. Ma'lumotlarni endi o'zingiz berasiz, ustasiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrli hamyurtlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Tanjonlaringiz sog'mi? Musofirda yurgan aka-ukalarimizga haddingiz salomlar. Xudo xolasi mana aziz bey bir qator darvozalarimizni terib oldik. Bularni ham hammalarini egalariga telefon qilib, iltimos qilib qo'ydik. Qolganlarni mana 2-3 oydan beri siyomka qila olmadik. Vaqtga o'zbek qila olmay qoldi. Hammalardan avvalo uzr so'ragan holatda mana bitta chekkadan boshlayman. Qo'ng'on aka, qarang. Zakasi hozir sezon. Necha oyga olyapsiz uzog'i? 30 kun bilan 40 kun oralig'iga olyapman. 30-40 kun oralig'ida akalar darvozangiz zakasini olishadi, sifatli qilib bitkazib berasiz. Xudo xolasa, daftarda nimani yozdingizdek qilgan bo'lsa, 100% hammasini qo'yib o'birib chiroyli qilib o'rnatib beraman. Qorasiga qo'yib tekshirib olsa bo'ladi. Oke, bular endi ko'p ko'rsatamizda. Kamolxon aka, mana darvozangiz menimcha yangilik. Shundan bitta boshlab ketsa nima deysiz? Bo'laveradi sizga. Xo'p, bo'ladi. Bu ham high-tech fasonimizni oilasiga kiradi. Bu ham bir turi high-tech fasonda. Xo'p, buni ikki yoni tegirasi eski shvellarda bo'lgan 12 li. Listlari 1.8 li. 6x4 profilli qalin stenkaligidan, 1.7ligidan bo'lgan. 2 qavatli. Orasida shunga utiplitirlar bor. Kraskalarimiz JK2 banishli, toza banishli kraskada bo'lgan. Xudo xolasa bu o'zimizga Namanganga shu mahalla do'shimizga o'rnaydi. Bu darvozamizni o'zlari rasmini ko'rib, o'zlari yoqtirib turib bizga tashlab yedilar rasmini. Kelishilgan holatda hammasini 100% shu yerda kelib ko'rib, materiallarni fonusida ko'rib oldilar. Mana birorta cho'ki yo'q. Hammasi gipkostanovda egib chiqazilgan. Profillarimiz ham katta-yu kichigi hammasi bular ham qalin stenkaligida bo'lgan. Birorta oq material ishlamagan. Kraskalarimiz ham toza banishli bo'lgan. Endi bu yoqdan uyog'i chang bo'lib turibdi, bo'y yetmaganligiga uni artib tozalay olmadi. Tozalab bo'lgan. Aytib bermasdilar uni. Xudo xolasa Zuber zamoklar hammasi original holatda bo'lgan. Oke, kraskasi ko'chib ketmasligi, hali tulab ketadi bilsangiz. Shunaqa bo'lmasligi garantiyasi bor. 100% garantiyasi bor. 5 yilgacha garantiya beramiz. Xudo xolasa agar tulab ketsa, boshidan bo'lib qayerda bo'lsa ham, O'zbekiston qaysi hududiga o'rnatgan bo'lsa, agar tulab ketib qoladigan bo'lsa 5 yilgacha borib o'zimiz qaytadan qilib beramiz. Xorazmga ham dastavka bepulasizmi? Xorazmga butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bepul. Shunda, eng arzon darvozangiz necha pullardan boshlanadi, aka? 500 mingdan 3 milliongacha qarab ketaveradi. Endi hozirgi o'rta holatdagi darvozalarimiz shu 1.5 million, 1 million 600 ming bo'lyapti. 2 qavatlilar, ichi shumkaliklar. Asosan shu ishxonamizda high-tech bo'lsin, Samarqand bo'lsin darvozalar bor. Qo'yeringki, o'zlari yoqtirgan qanaqa darvoza bo'lsa, shuni bizga rasmini tashlab bersa, xudo xolasa 100%-100 qilib tayyorlab o'rib o'rnatib beramiz. Shunda, akalar, ijtimoiy tarmoq orqali bitta darvozani ko'rdingiz, rasmini tashlab berishsa, aka, shuni tayyorlab beraverasiz. Albatta. Xo'p, buni kvadratini nima bilan tayyor bo'ldi? Buni kvadratini 1 million 600 ming so'mdan tayyorlab berdi. 1 million 600 ming so'mdan butun O'zbekiston bo'ylab o'bir usulimga qilib beramiz. Nima uchun 1 million 600 ming so'm? Aka, 1 million 400 ming emas, 1 million 300 ming emas. 1 million 400, 1 million 300 dan ham chiqarsa bo'ladi. Xo'p. 1 million 300 minglikni endi aytib o'tsa, ikki yoniga shvellar qo'ymaymiz, profil qo'yamiz. Ha, ikki yoniga profil qo'yib berasiz. Ha, profil qo'yiladi. Listda birinchi, ikkinchi qavati ham 1.5 bo'ladi. Ha, buniki birinchi, ikkinchi qavati ham 1.8 deydi. Shularda farq 6x4 profillarimiz ham qalin stenkasida, o'sha qora profilda bo'lgan. Qolaversa, buni ichidagi shumkalarni nimaga qo'yilgan bo'lsa, endi Voha tomonidan, Andijon, Farg'ona tomon kelishga imkoni yo'q odamlarga polnisda rasmlarini tashlab, bo'layotgan ish jarayonlarini to'liq holatda yetkazib berib turamiz egalariga. Ko'nglini to'q qilib, xudo xolasa zakaz berishyapti, aytib o'tganda daftarga nimani yozdingizda qilgan bo'lsam, 100% xudo xolasa qo'yib beramiz. Zakolat temasi bo'yicha sizga oldindan polni pulini tashlab berish kerakmi yoki o'zmoz berishsa bo'ladimi? Yo'q, Azizbek, biz endi boshqalarga boshqa 50%ini bering, 30%ini bering demaymiz. Xo'p, imkonlar darajasida. Ishonchlarga qarab turib, zakolat berishyapti. 1 millionmi, 100 dollarmi, 200 dollarmi qancha berishsa berishadi, ishni boshlaymiz, qolganini o'bir ustunovka qilganimizdan keyin
bir şey yaratıyor. Onlatı bu genizdeki bir şey yaratıyor. Onlatı bir genizdeki yoktu deyse ki tip flüsanı şey yaratıyor. Hop olaydı. Bu hatik fason ki bunu okurgu pas ciddi kupolu yaptı zekasını. Şundan. Bunun kvadratını hiçbir lan çıkardı. Bunun kvadratını en arginal kolu tekisini 1.500.000 lan çıkardı. Bunu hem iki yönü teki resiski 12 ilişki verilir. Birinci ikinci kvadratı yani bunu 850. Çünkü o tüplit polisli bugün bu lazer neydi? Şimdi özleri egeleri kokladılar ama bu kadakları şart yemez. Şu ortasına yemanı pek olatıya nerjeveki koyu verseniz buldu komol konuda. Boş kıyıldı başkanı okuyordu. Boş kıyıldı, ortasına eskere yemez dediler. Hop hop dedi. Bu uzunumuzda pop kıpır var neydi? 3.90'a 3.40 darvozamız razımırı. 3.90 yine 3.40 balarlıydı. Adden ikili etkisi bulgu. Zubir zamok var neydi bunu gelmeye bizzatı neydi? Uğurunu koyup getkanımız. Doğ olası Zubir zamok ucak köpçülü kasıplarımıza ait uçuşadı. Çünkü payet geçerli bir ucuma da ait kaskılığını yok. Çünkü ortakça kımmatan zamok olmaz, arzan olmaz. Peki hizmeti bakı var. Bakı var böyle. Bakı var dedi. Ortakça niç pülden çıkarsa böyle de okey bunu? Hop bunu. Bunu yani kudu şununla görüşe 1.300.000'dan 1.500.000 geçe çıkarsa böyle de. 1.300.000'dan 1.500.000'e 1.200.000'e çıkarsa böyle de şimdi şu işkonamızdan çıkıp getirir ki garantiye borç olası. Okey, karayın. Şimdi komo konuya şunca payetten bir internetge çıkarsa bir skitke pikitke bir adımı diyor, kemiğin tarayı oluşuyordu. Hani materyalini kıskattırmak yani kolatta bir nakne olsan sizden ozmaz bunu bonus bonus kıverersiniz mi bir obunatçılığa? Bu da bizim doğ olası ben şıkkılıyordum işlerimizi, ben arginal kolatta işlerimiz şuruk sopıda, doğ olası 50 misyonla kvadrat metre. 50 misyon mutadık o insan olmazsınız, 100 misyonla mutu verin okey. Ezbe uz 50 milyondan bu orijinal holatda 1.450 milyondan xudo xolasi O'zbekiston bo'ladi deyamiz. O'zimizga ham, Namanganga ham, u Qoraqalpog'istonga ham shu narxda beraveradi. Odam ajratish yo'q. Yo'q. O'zbekcha gapirsa O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, i mana shu yerda esdan chiqdi, Qirg'iziston, Qozog'istondan ham ko'rishadi. Ularga nech pul qilib berasiz? Xo'p, grensiyagacha obor berish bepuladmi? Grensiyadan yo'qmi? Grensiyadan yo'qmi? Kelishilgan holatda o'zimizni obor ustanovka qiladigan usta bo'ldi bor. Aha. Narxi bo'lsa, kelishadi, o'zi o'lotib o'rnatib beradi. Xo'p bo'ladi. Akalar, bemalol qo'shni davlatlardan ham qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. 1.450.000 so'm dollarda shunday so'mga chaqib berishadi, bo'ldi. Akalar, dastavkasi gamingni o'zimiz qo'shib berasizlar. Xo'p, endi bundan ham ko'p olasiz, Kamolxon aka. Bu Samarqand darvozamizdan mana 4 yil, 5 yildan beri adashmasam trendda bo'lib turibdi. Hozirda mana zakaz berib turishibdi. Xudo xolasa bu darvozamiz Anjonga bir o'rnaydi. Bu darvozamizni razmeriga kelsa, eni 3.60, balandligi 3.70. Xo'p. Nalichkalari bilan birgalikda ko'pchilikdan savol bo'ladi, aytsizmi? Endi mana shu nalichka g'irda qismi ham shu kvadrat metrga kirib ketadimi deb so'rashadi. Albatta, shu darvozani qanotlariga nima material ishlagan bo'lsa, bu yerlarga ham xuddi shu material ishlaydi. Shu yondagi g'irdlar ham shuni summasiga bir xil kirib ketadi. Bu darvozamizda mana birinchi qavatiga 1.8 qo'yilgan, ikkinchi qavatini qo'yishdan oldin mana toshli listimizni orasiga falga qo'yilgan. Bunga stiklovati bo'lsa bo'lmaydi. Bu falga o'tiblit bo'lgan. Keti mana toshli listimizni bosib o'tganmiz. Buni qalini birlik bo'ladi. Birlik bo'ladi. U 1.2, 1.3 emas. Birlik bo'ladi buni listi. Bu ham 2 qavatli holatda. Xohlasa 3 qavat, xohlasa 4 qavat qilib beramiz. Hamma darvozalarimiz oldi, orqasini ko'rinishini bir xilda qilib tayyorlab ham yetkazib o'barib o'rnatamiz. 4 qavatli holatda ham. Bu darvozamiz ham mana gullari, har birta mana soqqalyalari, ko'vni gullari, xudo xolasa mana abnalichka ust qismlari hammasi chiroyli holatda. Egalari bilan nimani kelishgan bo'lsa, xudo xolasa hammasini qo'yganmiz. O'zlari ham kelib ko'rib, mana shu JK2 ni matviy holatda sib beringlar Komolxon deyshtdi. Mana matviy holatda sib berganmiz. Xudo xolasa bu ham tayyor. Ertadan darvozalarni yuklab yetkazish boshlandi. Bu darvozamiz 1.300.000'dan 1.400.000'ga çıkardı kvadrat metre. Hazır bu hiçbir variant, okey? Bu 1.350.000'li variantı bu. İki kavatlı, okey? İki kavatlı. Üç kavatlı gibi hiçbir kıvı veririz? Üç kavatlı gibi 1.500.000'dan kıvırız. 1.500.000'dan kıvırız. 1.500.000'dan kıvırız. Tekideki liste iki kavatı yan 1.8 böyle. Yani üstü bozma liste, yani üçüncü kavatı kısaltıyor. Bunu, o şey birliği de böyle. Eğer üç kavatlı böyle olmazsa, iki de 1.8 orasızca stik kavatı bozulur, şunki kılıp yetkizeriz bunu. Doğolası, yani trubelerimizden, onaki tümbelerimizde yubka material, burada joyda yubka material işleyen joy yok. Hamesini ölçü koydun, aitip, işittirip, bana şu kolatı böyle de. Bunu 1.200.000'li, 1.100.000'li kolatları var deyip, egelerine ait çöntürüp ötkalmış. Namattaki doğru ozamız şimdi bu, haytek posun doğru oza,
Xivaga borganlar, Xorazm Xivasiga borganlar. Mana, akalar so'z isboti bilan Xorazm Xivaga tayyor bo'ldi, do'stlar. Bu darvozamiz, xo'p, 3-6 ga 294 balandligi. Girdidan tashqari. Ha, bu girdisi bilan 35 cm'dan 2 yondayı, 40 cm tepe kısımda bu. Bunu yani 1.500.000 somdan şu obarıp, urneti veriş ustanovkası içi de olgan. Hama yani, hizmeti içi de, okey. Hama hizmeti içi de, borup, urneti keleti topşuramız, pülünü kogelini bize veriş etki sopki topkulemiz. Hop, şimdi zakas şuna kıvı gani, içini korasından koyu bir indi işken bizim gerek, okey. Albatta, maşallah, nerece bekasını kora koyu verdi işte. Bana bazısızda, nergemi korsatkenimizde, Mühimisliği kolaştık, koklaşmadı, koyu vermedi. Kiti tülle rengine kolaştı, tülle rengi koyu verdi. Bana bu kuşumda kola rengi yoktu, şu kola renginden koyu verdi. Üç kıl rengi var bunun yerci vekanımızda. Tülle rengi, kola siveti, gold, ele, ok siveti var. Koklaganların tarlaşıydı, bunun pül daran sıkılmadı dedi. Kraske, bana diyor kraskenin içi deyem, koklasın kola, koklasın ok, koklasın kızı. Kanaka değilse diyor kraskenin içi de, koklagan sivetleri sivit birer kızlar o zaman. Pülü veren sıkılmaydı kraskesi diye. Dokunuz bu kraskesi pişti aval. Çırol yıkılıp, najdağlar, şüphe kılıp kılınını birip, ondan kiti, onu yap, najdağlar kandan kiti, gruntop kılınını sepemiz. Hemen doğru ozamızı 100 boz gruntop kısı böyledi. Bunu gruntop kısı pülgelerin hemisini ilgileri video resimini taşıda birimiz. Hazır Xorazm'ın yani destekli bir pül mü ki? Bir pül. Ben şu 1.500.000 sonuna o böyle bornetemiş. Şu Xivaga bornaydı bu. Şimdi. Akele 100% bemo qo'rqmasdan zakaz qilishingiz mumkin. Ishonchli insonlar. Buni ham birinchi, ikkinchi qavati ham 1850 o'rtasi steklavati shunga bo'lgan. Ikki yoni tagida seski shivellar 35 cm'dan ikki yonda va tepada 40 cm nalichkasi bor. Bu xolasa hammasi kelishilgan holatda bo'lgan. Bugun buni ham egalariga tashladi. Ertadan xudo xolasi bu voqaga chiqib ketadigan dorozalarni ertadan yuklashni boshlaymiz. Ertadan da xolasi. Mashin obshi summasi 1 million nech pulga bordi, aka? Xo'p, adashmasam shu 18 million plus minusida bo'lgandi shu darvoza. 18 million plus minusida bo'lgan. Endi mana darvozani ham ko'rishingiz mumkin. Kattaligini kameradan ko'rib ham his qilsangiz bo'ladi, aka. Kamolxon aka, qayerga o'rnaydi bu? Bu o'zimizga To'raqo'rg'onga bir o'rnaydi, sizmi? To'raqo'rg'onga. Bu To'raqo'rg'onga bir o'rnaydi. Xudo xolasi bu nalichka palichkasi bilan birgalikda 480 yina. Hop. Balandligi 4-5. Bu afsona fason deydimi? Okey. Bu ham shu haytek fason. Haytek fason. Nelichkalari bilan, mana girdilari bilan 40 cm'dan. Hammasini ham ba'zi darvozalarimiz 30 cm, ba'zi darvozalarimiz 35, ba'zilariga mana 40 cm qilib chiqasi tayyorlaymiz. Darvozani o'zini gabaritiga moslab turib chiqasamiz. Yonda girdilarini ham, mana kirish kalitkalarini, qanotlarini qanaqa holatda endi bizga mana shunday holatda zakaz berish tepasini ochib qilib bering Komolxon, nalichkasini deyishdi. Mana tepa tomonini ochib tayyorlab qo'yganmiz. Havo aylan turishini hisobiga. Bu darvozamiz ham ikki yoni tegra seski shivellar 1850. Birinchi, ikkinchi qavati ham 1850 da bo'lgan. Kraskalari toza devu kraska. Bu mana tumbalari glansli holatda, bu ichki tomoni polmativ holatda. Buni ham nerjiva ekasi qora holatda bo'lgan. Kechaginda egalari kelib ko'rib ketdilar, iltimos qildi, aka. Ertaga syomkamiz bor, shuni syomka qilib reklamaga chiqazib olaylik deb o'zlaridan iltimos qildi. Xo'p bo'pti dedilar. Yaxshi kun dedilar. Xudo xolasa buni ham ertadan bir o'rnatish boshlaymiz. Ertaga borib o'rnatish boshlaymiz. Bu darvozamiz ham o'sha nalichkalari, girdilari hammasi o'sha boshda aytayotganda, mana shu girdisi ham shu kvadrat metr ichiga kirib ketadi. Obshi nech pulga borib? Obshi bu darvozamiz 30 million 400 mingga bo'lgan. 30 million 400 mingga. 30 million 400 mingga tayyor bo'lgan, obor ustanovka qilib berish bilan birga. Endi razmiri ancha katta. Katta razmeri katta endi bu darvozalarimiz ichida biz yana bitta katta darvoza bundan ham katta darvozamiz bor o'zini ham ko'rsatib o'tamiz. Bundan ham kattasi bor. Ha, bundan ham katta darvozamiz bor. Okey, bunaqasiga 10 metr, bunaqasiga 20 metr bo'lsa ham tanlab beraverasizmi? Tanlab beraman. U razmerini farqi yo'q. O'zini yukini ko'tarib turadigan darajada aytib tushuntirib o'tamiz. Mana shunday holatda qilsang, shu xizmat qiladi sizga uzoq yil davomida. Deb to'liq holatini buni dalillarini berib o'tamiz. Qaysi holatda qancha yil xizmat qiladi? Endi bizda ham hali ishni bitkazib turib pulni cho'ntakka urib qo'yishmas. Maqsad yana 5-4 yil aktiv ko'rsak, xudo xolasa ochiq yuz bilan ko'rishib, yana qayta qo'ni-qo'shnilardan, qendosh urug'lardan zakaz olib, shu ishni davom ettirish. Ana shunday. Bu navbatdagi darvozamiz endi Boburjon, bu ham shu haytek fasonni bir turib kiradingizmi? Bu darvozamiz, xo'p, soqqa lepasoni bor. Mana bu yerda kovinli gulligi bor. Endi buni okamiz bu ham To'raqo'rg'onga chiqib ketadi.
Yo'q, adashdim. Bu Popga chiqib ketadi. Pop shahriga? Pop shahriga chiqib ketadi. Bu darvozamizni yana 380 ga 380. To'rtcha holatda bu. Do'xolimiz buni ham kichkina eshiklari bor. Kichkina kalitkalari ham bor edi. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1,300,000 so'mdan oldi. Buni ham 2 qavat, 1,8 dek holatda. 2 yoni tegrasiz keshiverlar, mana eshik oddiy holatda. O'ta skromni. Chiroyli holatda tayyor bo'lgan. Mana sandiqchalari ham suv to'xtamay tushib ketdi. Biror joyda suv to'xtab qolishi yo'q. Mana shularni ham gipskostanov berdi. Birorta chok yo'q. Hammasi gipskostanovda tayyorlab yigdirilgan. Xudo xolosi yuvilganda ham to'xtamay suv tushib ketishini ta'minlaydi. Zanglashdi oldini ular. Zanglashdi oldini ular. 1,300,000 so'mdan, endi buni bir qavatli holatini ham chiqarsa bo'ladi. 1,100,000 so'mdan oldi ko'rinish xuddi mana shunday holatda ham tanlab o'rib o'rnatib beramiz. Xullas, hali farqlar bo'lmaydi. Faqat endi hali oldi ko'rinishdan farqlar bo'lmaydi. Faqat ichki tomondan ko'rsangiz, sal bo'rtib ichkari kirgan holatda turadi. Darvozaning ichki qismidan ajratsa bo'ladi. Endi bu yerda yana bir lazerni darvozamiz bilan shu qora haytek darvozamiz gibrid holati bor. Gibrid. Xo'p, nima uchun gibrid deyiladi aka buni? Endi buni gibrid bo'lganini sababi bu energiya darvozalarimizga o'xshab, mana qora tumbasi bor. Glansiy. Bu tepasiga lazerning holatini qo'yib o'tkazamiz, ochiq holatda qo'yganmiz. Lazerning haytekda yarim sundan yarim sundan holatda tayyor bo'lgan. Ha. Mana bu energiya popga o'rnatadigan darvozamizni to'liq yo'llari bilan, mana yo'llari bilan lazer bo'lib chiqqan. A buniki qora holatda bo'lib, tepasini lazer qilib qo'yganmiz. Tepasini lazer qilib bergan. Bu ham klient xohishi. O'zlari shuni xohladilar, xudo xolasa mana chiroyli qilib tanladi. Bu darvozamiz Surxondaryoga chiqib ketadi. Surxondaryo Qiziriqda. Surxondaryo Qiziriqda. Ha, to'lni Nerjiyevga qo'yib bergansa, mana chiroyli Nerjiyevga qorasidan, buni ham aytdilar, shu qorasidan tanlab qo'ydi. Buni ham rasman tashlab qo'ydi, xudo xolasa. Bu ham original holatda. Ikki yoni tegrasiz keshiverlar, ikki qavatli holatda. Nerjiyevkasi hammasi shundan ichidami o'ka? Hamma narsasi. Zavok, pamok, Nerjiyevkasi oborib, ustanovka qilib berishi shu 1,500,000 so'mdan. To'liq 100% o'sha kelishgan lavz qilgan materiallarimiz, men o'zlariga ham daftarga yo'l chizdi qilib tashlab berganman. Xudo xolasa buni ichida ishlaydigan materialdan urib bo'lib, ertaga bolachaqaga harom yedirish emas maqsad. Chiroyli, shuni o'zini kvadratdan qolayotgan pulini o'zi yetadi bizga. Halol chiroyli luqma yeyish maqsad. Surxondaryo Qiziriqqa borib o'rnaydi. Xo'p, yana 4 metr balandligi 3.30. 4 metrga 3.30 bo'lgan darvoza. Bu ham 1,500,000 so'mdan olingan. 1,500,000 so'mdan. Xo'p, boyagi kattasi qayerda endi? Kamonxonaga. Hozir mana kelyapmiz. Endi mana bu farqi. Farqini bilinchingiz bersin ikkovini. Farqi, lekin buni e'tibor bilan qaramasangiz ajrata olmaysiz, aka. Bu pechatli, bu haytek, to'g'rimi? Shundoq. Bu 1,500,000, bu 800,000. Ana farq. 2 qavatmi o'ki? 1 qavat. Nima uchun 800,000 so'mdan chiqdi? Bu shtampovkali. Hop. Qalini 1.3 deyiladi, 1.2 yetdi, 1.5 stenkaligi. Vibrali 6x4 profil. Shu haytek bo'lsondagi shtampovkamizdan. 800,000 so'mdan buni kvadrat metrini obor ustanovka qilib beryapmiz. 800,000 so'mdan. Bu Toshkentga borib o'rnaydi, o'tgan safar borib shu mana toza haytek darvozamizdan o'rnatib beraylik, qo'shnilariga yana kerak ekan. Qo'shnilari mana mana shu ko'rinishda bo'lsin, faqat puli arzonroq bo'lsin degandilar. Mana mana shu holatda rasmga olib tashladik. Xudo xolasa, ko'rinishda deyarli farq yo'q, lekin summasida teppa-tenga farq qiladi. Summasida va barobar. Xizmati bir xil. Shu qimmat darvoza sepilgan kraska, JK2 banishni toza kraska. Agar shuni 2 qavat shunkalik qilib bersangizchi, 2 qavat shunkalik qilib bersa 950,000 so'mdan tayyor bo'ladi. 950,000 so'mdan tayyor bo'ladi. Endi buni mana e'tibor qilsangiz, buni oralariga kraska qora glansiyada chiqazganmizda buni. Xohlasa, Nerjiyevga qo'yib beramiz. Nerjiyevga qo'yib berib turib, 2 qavatli qilib 1,000,000 so'mdan o'rib o'rnatib beramiz. Shu kraskani o'rniga Nerjiyevga tortib beramiz. 2 qavatli o'rtasini utiplit qilib 1,000,000 so'mdan dastavka qilib o'rnatib beramiz buni. Dastavka qilib o'rnatib beramiz. Mana endi bu katta degan darvozam bu ini 580. Xo'p, iniga 580. Adashmasam 450 balandligi edi. Hozir buni yonida girdilari, amnelichkalari bor. Yuqori qism bor, uni endi ko'rsatib o'tmaymiz, o'zi ko'rsatib o'tamiz. Buxoro va Vobkentga borib o'rnaldi darvozamiz. Buxoroga borib o'rnaydi. Ikki yoni tagi buni 14li shvellar, rossiyskiy. Gabarit kattaligini hisobiga mana aylan atroflari ponna buniki 6x4 emas, 8x4 profilda bo'lgan, 1.7 ligida.
listleri 1.8 2 qavatli holatda. Buni ham nerjevkasi qora. Endi u energiya haytaklarimizga qaraganda buniki bittali bo'lgan. Mana nerjevka holati. Aha. Energiyalarimizda 2 tali arka bo'lib turib, bo'linib chiqardi nerjevkasi. Bu shunda farq bor. Qo'shimcha tepa tomonda yana bitta mana qora glansli holatda yurgan holati bor. Egalari shuni rasman tashlab berishdi. Mana shu mana shu holatlarga e'tibor qilib qarang Komolxon. Shunday holatda bo'lsin bizga deyshtdi. Bu xolasa polnosda buni ham bulutgan materiallarni qilinadigan ishlarni video qilib, rasm qilib yetkazib tashlab berib turdi. Hozir buni ham gradisini nalichkasini ko'rsatib o'tamiz. 1 million 500 ming so'mda Buxoroga. Buni общий summasi shunda 38 million so'mga bo'lib o'rnaydi. 38 million so'mga. 38 millionga bo'lib o'rnaydi. Kattaligi hozir taxiya paxiyalar bilan uncha bilinmayapti, ko'zi ko'rmayapti. Ha, o'zi bu yerda endi imkon yo'qda, o'zi nalichkalarini, tumbalarini qo'ygani bu yerda sharoit yo'q. Kattaligini hisobiga imkon qila olmaydi bu yerga qo'ygani, o'zi abdeni ko'rsatib o'tamiz. Bo'ldi. Bu darvozamiz mana bu ham Buxoroga bo'lib o'rnaydi. Xo'p. Bu darvozamiz ham ikki yoni tagi rossiyskiy shvellar. Toza devo kraska, banishni 900 grammdan ishlagan. 2 qavat. Birinchi, ikkinchi qavati ham 2 qavatli. 1.8 listda bo'lgan. 6x4 profilimiz shu qalin stenkaligidan. Endi buni egalari mana tilla rang nerjevka holatida tilla rangidan qo'yib berdi. Mana nerjevkalar ham haligi chok bo'lib tushgan joyiga kelib, bunaqa katta zazavurlar qolib, ha? Yo'q, do xolasa nima bo'lmagan. Mana shu buni ham ikki yoni qora gel, P qismi glansli holatda. Ichki tomon polmatli holatda. Uchkalari, xudo xolasa hammasi kelishgan aytib o'tgan materiallarimizni to'liq holatda bo'lgan. Bu ham 2 qavatli. Bu ham 1 million 500 ming so'mdanga Buxoroga ketdi bu ham o'rnadi. 1 million 500 ming so'mdan Buxoroga borib 1 million 500 ming so'mdanga o'rnadi bu ham. Mana bu Toshkentga ketadigan shtampovka pechat darvozamizning ustki qismi, taxiya qismi. Taxiya qismi. Bu yerga deni qilib qo'ygan. Endi mana katta darvozamizni va nalichkasini ko'rsatib o'tamiz dedi. Xo'p. Hozirgi katta darvozani taxiya qismini ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana qarangmi, bu taxiya saddeni, nalichka qismi addeni. 580 yiniga. Ha, ikkala saddendan deni qo'yilgan, o'ke? Mana. Addeni addeni qo'yilgan. Hozir mana usti chang holati turibdi. Buni ayibga buyurmaslik, buni tozalab qo'yishmoqchi. 580 ga 470 mi, 4.5 mi shunaqa edi razmeri. 38 millionga borib Buxoro Vobkentga borib o'rnadi. 38 million so'm. Buxoroga ham Toshkentga? Buxoroga bu. Buxoroga. Merga haliga shtampovka pechatli darvozamiz Toshkentga chiqib o'rnadi. Toshkentga chiqib o'rnadi. Xullas, akalar, zakazlar juda ham ko'p. Egalan darvozalar agar ko'rishgan bo'lsa, kommentariy yozib ketasizlar. Juda ham chiroyli tayyor bo'lgan. Kamoxonaga hunaringizga yana hunar qo'shilsin. Qaysi darvozalar yo'q qamasa, bitta screenshot qilib Komolxonakaga ijtimoiy tarmoq orqali bog'lansangiz, o'zingiz yoki telefon qilib ko'rsangiz ham bemalol javob berasiz, aka do'xo. Ha, albatta, 24 soat telefonimiz yo'q. Aytib o'tganda, bu yerda ko'rishmagan, o'zlari yo'qtirishmagan bu darvozalar bo'lsa, bizga rasman tashlab berilsa, do'xo bo'lsa, 100-100 qilib tayyorlab o'birib o'rnatib beramiz. Agar qo'limizdan kelmaydigan bo'lsa, yo'q, aka, uzr. Biz buni tayyorlab bera olmaymiz deb turib, vaqtlar nomasidan tez javob beramiz. Xudo xolasi temir ishida nimaki bo'lsa, qanaqaki darvoza bo'lsa, 100-100 qilib o'birib o'rnatib beramiz. Xudo xolasa, kela chiroyli qilib yetkazib berishadi. Albatta. Ekrandagi telefon raqamlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.